Okay, after this, very good. Very. Hey, stop. Masasını tatib ko'ring. O'zimizning mahsulot Jahon Xurust. Yo, ishlayaptimi mikrofoning? Ishlayapti. O'zingiz ishlayapti, to'xtang. Haqiqatda bir deng. Bo'l, boshlaydi ko'rsatdi, haqiqatda yapsiz. Yo, endi mikrofon ishlamayapti deb o'yladim. Mikrofon ishlayapti, bir desa mikrofon ishlamayapti o'yladingizmi? Bir dedingiz. Ishlayapti sizlarga. Demak, mikrofon ishlayapti. Men bunosi sizni hazirlashdim. Juma kuni mana kechki payt mana 5 ta gapmiz. Mana soat qarang, 8 bo'libdi. 8 da bir hazirlashdim. Yo, endi fonogrammada ishlayib o'rganib qoldim. Voy, bo'lmasa to'xtatiring. Indama o'tiring. Hozir mana shu yerdagi assalomu alaykum ko'rishgan joyingizni qo'yib yuboramiz. Maylimi? Ha. 1 2 3. Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar. Qarang, borgan sari ko'payib boryapsizlar. Bojalar komitetining navbatdagi soniga xush kelibsizlar. Voy, oldingi pavilonlarimizga keling, yaqin. Yangi sahnamizga tushaylik orqaga. Hop, hoppa, bismillahirrohmanirrohim. Sahnamiz uchun. Sahnamiz sizlarga yoqdimi? Bo'ldi, endi boshqa ko'rsatib bo'lmaydi. Bugundan boshlab faqat bojalar komiteti bo'ladi. Buni sababi bor, sababi mana bugun juda ham bir el sevgan san'atkor, xalqimiz sevgan san'atkorlarimiz va ajoyib san'atkorlarimiz tashrif buyurgan. Endi bu san'atkorni to'g'risidan o'tirishing qarang. Menimcha yangi babushka olganlar shekilli. Mana o'tirishlar ko'ryapsizmi? Voy, o'tirishni ko'ryapsizmi? San'at sohasiga bir necha yil. Bu insonni o'zi sizni ustozingizni ustozi bo'ladi-ku. Ha, ha, ha. Bu inson Tolibjon Isroilovni ham ustozlardi o'zi. Juda ajoyib inson. Endi keling, endi hozir mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'tiramiz. Bu narsani eslatib o'taman. Bugun guruhlarimiz chaqirganmiz. Ajoyib guruhimiz, mana Dilshod Bekatbekovning ham o'zining ajoyib guruhi bor, hali buni eslatib o'tamiz. Demak, ajoyib guruhimiz estradamizning yorqin yulduzlaridan bo'lib kelgan guruhlarimizdan biri Via Osiyo guruhi. Aktyor, ustoz san'atkor, el sevgan san'atkor, Sirdaryo viloyatining eng oldi san'atkorlaridan biri Dilshod Bekatbekov. Estradamizning yorqin yulduzi, Matin guruhi solisti Xurshid Inog'amov. Rahmat. Va estradamizga endigina mana kirib kelib, sekin-sekin qadam bosayotgan guruhimizdan biri. Endigina emas. Endi maylimi, qalaqa, endi 1 yil qancha bo'ldi sizlarga? Yo, 4 yil. Uzr. 4 yil oldin kirib kelgan guruhimiz, Oasis guruhi. Endi xabaringiz yo'qmi? Bular o'zi umuman birinchi bosqichda edi, menimcha. Birinchi bosqichda cover up ko'rsatuvda qatnashganlar. Uzr, men o'zi unaqa mayda-chuyda ko'rsatuvlarni ko'ringanda, cover endi uncha katta ko'rsatuv emas-ku. Boshida zo'r bo'layotgan, to'g'rimi? Yo, mana, birinchi mavsumda sizlar bordingiz, to'g'rimi? Birinchi mavsumda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum yana bir. Qarsa birga chop qo'yinglar, nima degan gap bu? Birinchi mavsumda aytganingizdek qatnashganmiz. Ko'chada gap so'z tarqaldi, Alisher Uzoqov o'ziga qarindosh urug'ini yig'ayapti degan. Shu fikrga nima deysiz? Ay, yo, men eshitmadim. Yo, o'zi siz ham qarindoshlarimizmisiz deyman. Yo, o'xshamaymanmi? Nechinchi raundda chiqib ketdingiz ko'rsatuvda? Men polfinalda xullas 4 ta odam qoluvdi-ku. Qandashmasam. Ha, oxirgi 5 ta odam, 4 ta. Finalga chiqa olmagansiz, to'g'rimi? Siz birga chiqdingizmi? Yo, bu o'zingizmi? So'lni chiqdim. Ha, so'lni chiqdingiz, ha. To'chini qarindoshsizda unda bor-ku. Yo, Uzoqovni qarindoshlarida faqat finalga qarindoshlari qolyapti-da o'zi. Dilshod bey, yaxshimisiz? Siz nima shu kaverda qatnashmadingiz? Bitta shu qoldi o'zi, kaverga chiqmagan. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaqinda shu Alisher akamga bitta taklif berdim shuni. Ha. Finalga dedim. Siz taklif berdingiz-a, Kattabek? Ha, ha. Alisher Uzoqovni to'xtatib o'tkazib oldi bir joyga divanga. Ikki turib olganda taklif berdi. Peshanani peshanaga qo'yib, nima dedingiz? Shu bizni dedim, bolalikda aytgan qo'shiqlarimizni bering hozirgi dedim, chiqib kelayotgan san'atkor. Bu gapingiz bilan nima demoqchisiz? Ana u Ozod Elning o'g'li mana aytib bersin dedim. Bitta shu ashulangizdan boshqa ashula yo'q-ku, qanaqa? O'shada. Butun finalda bitta o'sha ashulani aytishadi, deyman. Ha, finalda aytishadi. Unda tushunarli. Gapiruvning eshitmasdi. Shu o'shani aytib berishsin dedim, qana kaver yo'nalishda dedim. Keyin shunga qarab baho beramiz dedim. Davay, hozir ko'ringlar shuni. Siz birinchi to'r qator ayting, mana hozir mana haqiqiy kaverchilar o'tiribdi mana. Alisher Uzoqov ko'ring mana. Finalda siz birinchi o'rinni bermagan bo'lsangiz, mana biz beramiz-da hozir mana. Qani bitta ayting mana hozir. O'zim aytaymi? Ha, o'zingiz originalini ayting, keyin bular nima qilishadi?
Bugun zavqqa to'laman, o'ynab-o'ynab kulaman. Istiqlolga teng yoshim, kulib turar quyoshim. O'o, ozod elning o'g'liman. Omon bo'l o'g'lim, omon bo'l. Obod elning o'g'liman. Omon bo'l o'g'lim, omon bo'l. Shunday go'zal bayramda dilshod elning o'g'liman. O'o. Dilshod elning o'g'liman deyapsiz-ku? Shodlar shod elning o'g'liman deyman. Dilshod ismli mana. Haqiqiy, lekin rostdan ham kaverga borsangiz bo'lar ekan. Men Alisher Uzoqovga iltimos qilamiz, tanish bilishlik kanal topamiz. Qatnashasizmi? Mana o'zi ozgina finalga ozgina qopdi, finalga chiqsam ham bo'laveradi endi. Yo'q, endi siz to'g'ridan to'g'ri finalga chiqasizmi? Qanaqa? To'g'ri finalga, menga tanish. Vijdon bormi? Yurak bormi? Tanish bilish qilamiz, to'g'ri. 3ta odam qolganda borsangiz bo'ladi. Bo'lar, bo'lar. 3tadan keyin o'sha 3ta chiqib ketganlar bor-ku, finalga chiqa olmagan. O'shalar bilan tashlashasiz-ku. 2ta. Ha, 2ta qopdi ekina. Ha, 2ta qolganda chiqasizmi? Bo'ldi. Ovozingiz dahshatmi shunaqa? Hayindi. Lekin bilasizmi indiskilarni yorib olishim bilan. Ha, anu ashulani ham yomon aytoralar bilan. Anu Sting bilan arab aytganku, anu nima edi? Leyli leyli bir narsalar qiladi, qanaqa bering, qanaqa edi o'sha? Bugun faqat sizni to'xtatib bir narsa aytib o'tay, uzr. Yakaxon konsertda. Yakaxon konsertlarda shu bekatda kutib va ijodiy kechalar bo'lyapti. Yubiley. Qolgan bir san'atkorlar faqat mehmon san'atkorlar. Asosan urg'u o'zi etdi, iltimos qildi, iltimos. Men ko'proq gapirgan Dilshod. Men ozgina rayonda gap bo'lay deyapti. Ikkalamiz bitta tumandanmiz, rayondanmiz. Har doim xazmashaman rayonda. Sting bilan duet. Rayonda ola qarg'asi deb qarab. Arab bolalar nolalari ozgina. Leyli leyli aman aman aman. Anuvela lalaya. Ha ha ha, eshit qoling do'stim. Ha. Siz so'rayapsizmi? Ha, endi Sting bo'lib, men arab bo'lib tursam, kimdir Sting bo'lib turish kerak-ku. Do'stim, bering mikrofon, siz bilasizmi? Mana, mana, mana Sting. Sting, Sting, Sting. Anuvela lalaya. Degan joylar bo'lardi. Ha, yo. Mana o'zlaring aytib olasizmi? O'z bilasizmi? Aytib olasizlar. Yordam bering. Bo'ldi, bo'ldi, aytib bo'ldilar. Bo'ldi. Dishod bekatda bekim. Xurshid aka, siz mana jonli ijroga qanchalik talabdorsiz? Mana hozirgi kunda deyarli taniqli yulduzlarni bir 70% fonogrammada ishlaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'proq, foizi ko'proq. 75 bo'ladimi? Ha, 85, 90. 85. Shu atrofda. Shu atrofda. Ya men endi sal bir ikkita o'rtoqlarim yonini oldim-da. Endi ularni ham to'g'ri tushunish kerak, xalq xizmatida. Yo, mana kaverab aslida endi hazil huzul qildik-ku, lekin shu kaverab ko'rsatuvi ham anchagina xizmat qilib qo'yibdi, hammani uyaltirib, jonli ijro etishga harakat qilib qo'ygan san'atkorlar ko'p-da hozir. Endi misol uchun shu ko'rsatuv ham ancha ta'sir qildi demoqchiman. Bari bizga ta'sir qilmaydi endi doimo. Sizlar har doim jonli gapirasizlar. Kaverimizga umuman ta'sir. Yo, endi aytmoqchimanki, chunki kaverga taklif qilinganlar ham oxirida duet etish kerak-da. Oxirida duet etadimi? Ha, men aytmadim. Nimaga? Yoqqani bo'lmadi, etkim kelmadi ular bilan. Sizdan zo'r ayta olmaydi, bari. Ha, shunga, ha. To'pa to'g'ri. Uni xalq biladi, nima kerak bor uni yashirib hozir. Qani qaysi kaverchi kirib Jahongir Pavlovjonovdan zo'r aytdi, mana Ilchodbek mana. Yo'q, kulmaymasga chiqdi debmi? Jahongir o'zlarini noyob ovozlari bor, ularga. Jahonda anu bo'ladi-ku. O'zini hamma insonni o'ziga yarasha ovoz bo'ladi. Bir xilda tushunmaydi. Baraka topkunlar, bu yo'nalish bu. To'g'rimi? Mana dunyoda har xil yo'nalish bor. Kechirasiz, gapingizni oldim. Siz tarafingizni olib gapingizni olyapman. Bunda har xil yo'nalish bor-da. Maqomchilar bor, to'g'rimi? Maqomchilar bor, estrada bor, milliy estrada deganlar bor. Operachilarimiz bor, to'g'rimi? Klassik estrada. Har xil yo'nalishdagilar bor. Buni o'zini yo'nalishi bor, tushunyapsizmi? Buni yo'nalishda hech kim ayta olmaydi. Yo'q, tushunmadingiz. Sizdaqa baqirib aytishi mumkin, lekin imini sizdiqa kulgili qilib, kayfiyat ko'taradi-yu ayta olmaydi. Siz noto'g'ri gapirdingiz, mana muxlislar aytdi. Masalan, men o'zim ham kechirasiz, sizni tanim, men o'zim ham sizni tanimasam ham, gohida kayfiyatim tushib ketsa, uyqum keldi. Oldi berdinglar bormi? Yo'q, ha, ozgina qarzim bor. Mashinada, masalan, bu bor narsada, men ko'p viloyatlarga yuramiz-ku, odamlar aytadi, sizlarni ko'rsam deydi, ayniqsa Jahongirning qo'shiqlarini eshitsam kayfiyatim ko'tariladi deydi. Tushunyapsizmi? Bu qo'shiqdan ma'no qidirish kerak emasda. Bu faqatgina dam oladigan, kayfiyatni ko'taradigan qo'shiq. Tushunyapsizmi? O'sha narsa, nima deysiz siz gapir? Pozitiv. Pozitiv, mana gapir. Siz shunaqa so'zlarni ham bilasizmi? Bering mikrofon.
Bari bir o'tkizildi za mikrofon. Hozir bir minut to'xtab turing. Yo'q, Xurshid aka. Qanchalik shunaqa ko'rsatuvlar ko'payish kerakmi? Albatta, bizda ham masalan Golos degan передачалар bo'lsa, undan ham zo'r bo'lardi. Keyin coverdagi ishtirokchilar bilan bizani yulduzlarni yulduzlarimiz jonli konsert bersa, undan ham yaxshi bo'lardi. Endi bu sal muammoroq. Nega muammo? Bu muammo emas, muammo hal bo'ladigan narsa. 4 ta 5 ta borda bizda jonli aytadigan. Men o'zingiz qo'l bilan sani ustiga jonli tashlashadigan ular bilan, to'g'rimi? Inson kosmosga uchgan. Muammo edi-yu bu ham qachondir. Yo, to'g'ri, lekin yo. Bo'ldi, siz hadib nima qilurmi, san'atkorlarni boshlovchi bo'lib? Baya qarang, shu paytgacha sizni talabingizni oldimi? Jahongir aka, menimcha yaqin. Panogramma chekasiz-ku. Mastrosa maqtayotim, mani kayfiyatingiz ko'taradigan. Vobshe eshitmayman sizni o'shni. Jahongir aka, menimcha bular yaqinda to'y qilgan. Shu to'ylarga ko'pchilik san'atkor bormagan shekilli. Bormagan, men ham bormadim. Shundan anaqa qolib ketgan. Hamda qilib vajohat, ha, qandaydir bir. Gap yo'q. Endi bu to'g'ri so'z gapirmoqchi emasdim. Bular ham kelmaganlar. Ha. Bu yigitga gap bo'lishi mumkin emas. Mayli, yaxshi o'tiribdilar. Babichkalarning hurmati bugun shu yigitga tegmaylik. Bugun mana ko'ribdilar, olinglar iltimos operatorlar. Bugun faqat sizni qo'yamiz kadrga, Dushabek Katabekov. Zo'r TV, bojalar community, ko'rsatuvlarning zo'ri, bojalar community. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz homiysi Jahon Xuruz. Ko'rsatuvimiz davom etadi, sahnaga. O Aziz guruhini taklif qilsak-da bir mazza qilib raqsga tushak. Marhamat. Marhamat. Yoniga qara
Ben Dilshod Bekatta Bek fani indiskan shulalandi nimadir dedingiz-ku hali. Men ishonmayman unaqa etishiga. Ey! Bu bola bizni rayonda qani mikrofon. Birinchi indiskan shulatgan bola shu bola. Mikrofon beringlar. Kelinchi ben men keling hamma ko'rsin. Bu yoqqa keling. Harom ko'rsin. Qarsak chop qo'ylaverdi oldingiz. Gap bo'lishi uchun biz rahmat. Rahmat. Avvalambor sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz endi. Rahmat, rahmat. Bilar ostalam ustoz bo'ladi sizlar. Hazillashyapti o'ylamanglar. Bu bola san'at qilib kelgan paytda biz mol boqib yurardik, to'g'rimi? Hozir buni oldin aytib qo'y, bu gap aytadi, to'g'rimi menga shu gap hozir. Men sizlarga birinchi aytmasam shu gap aytadi. Yo, endi mol boqib yurganingizni ko'rishga vaqt bo'lmagan o'sha payt. Ha, umuman obshi megazingizda bo'lgansiz. Ha. Dilshod Kapur. Rahmat, lekin bori. Haqiqatan ana yani, futbollarni yomon qilardi lekin. Yo'q, mayli. Anoni yana bitta qo'shiq aytib berdingiz, rosa mazza qildik. Eslaysizmi? U bir marta kelganingizda kommunitiga. Qaysi qo'shiqingizni aytib berdingiz? Hamma qarshi cholib, rosa sizni maqtashdi-ku o'shandan keyin. Ko'tarilib ketdingiz. Futbol, futbolni ko'rsatib berdinglar, parodiya. Futbolni ko'rsatib berdingizmi? Ha. Yangisi bor. Mana shtangisilarni ham ko'rsatdim. Ha, keling shu shtangani ko'ring. Musiqa yo'q hali, mayli, futboldagi holatlar. Ha. Aliga tanga otish marosimi bo'ladi-yu. Ha. Ikkita komanda kapitani chaqirib, suje chaqirib, "Sen maydonni tanlaysanmi, koptonni tanlaysanmi?" deb so'raydi bir-biridan. Shu holat. Demak, bu koptonni boshqaradi, bu varatan talidi. Endi o'yin boshlanib bo'ldi. Orada nimadir bo'ldi, hakam bilan tortishuv. Bahs. Bittasi futbolkam bilan tortdi deyapti, bittasi yo'q, tortmadim deyapti. Endi bu yerda bahs bo'lib ketib qoladi. Juda ham qizib ketgan bitta o'yinchiga sariq, bittasiga qizil shu holatlar. Shu payt sudya ikkalasini chaqiradi. Qolgan 2-3 o'yinchilar yugurib keladi. Qolgan 2-3 o'yinchilar yugurib kelsa, ularni qaytaradi. Ikkalasini turg'izib qo'yib, gapiradi. Desa bittasi jim turib eshitadi. Bittasi norozida baribir. Bu ikkinchisi norozi. Sujaga ko'zingga qaratib qo'yadi yana tag'in. Ha. Desa sujaga bu qilig'i yoqmaydi endi. Oldiga chaqirib. Sariq dedi. Bu yerda trenerning holati. Gap katta bekib gap bo'lishi mumkin emas. Bora haqiqatan ham, haqiqatan ham bu bola talantdi, to'g'rimi? Haqiqatan ham. Yana bitta qolib ketdi, yangisi. Bo'ldi, yana bitta bor ekan, yana bitta bor ekan. Mana, marhamat. Kak, kasim yechas, xo'jayin to'ting o'zi. Ha? Shtangaga xalaqit beradi bu. Marhamat. Dishil ko'p tursam mayli? Ha. Demak, olimpiada bo'lyapti. Endi olimpiadalar haliga shtanga ko'taradigan odam chiqib kelish. Ruslan. Ha, Nuriddinov. Kelishyapti bir payt. Tayyorgarlik ko'rib kelsin, mana qilib. Dilshod Nuriddinov kutib olamiz sahnada. Oldinda bir 8-ta davlatdan kelgan juri a'zo, qolgan hammasi tomoshabin. Qarab turadi bu yerga, mana shuna qarab turadi. O'zini tayyorlayapti ruhiyatini. Bu yerda murabbiylar qarab turibdi, biz ko'rsatgan og'irlikni olalarmiki, yo'qmi deb. Shu orada haligi baqirib qo'yadi u. Ichidagi anaqasini chiqarib yuboradi vajohatin. Nafas ham olib. Demak, ko'tarishga tayyorgarlik boshlandi. Tepik ko'tarish sal qiyin bo'lyapti, o'ylayapti nima qilsam ekan. Lekin ko'taradi. Haligi ko'targan paytda ishtagan bir taraf tortib ham ketib qolgan joylar bor. Ha.
Qancha dir daqiqa ushlab turish kerak. Ob oldi og'irligini ob bo'lgandan keyin yerga tashlab. Kamarini ham yechib qo'yadi og'irligini ob bo'lgandan keyin. Sizni bu yerda murabbiylar ham. Kirgizing, rahmat, rahmat. Ijodingizga omad tilayman. Rahmat. Doim mikrofon sizga. Sog' bo'linglar, rahmat sizlarga. Marhamat. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Rahmat. Juda ham hurmat qilamiz bu yigitni. Sport TV, bojalar community, ko'rsatuvlarning zo'ri, bojalar community. Hurmatli televizionchilar, eslatib o'taman, ko'rsatuvimiz homiysi Jahon Xurstoshkalar. Rostanam o'zimizni xursandchilik. Jahonniki. Kursimiz davom etadi. Navbat yana musiqaga beramiz sahnaga. Estradamizning yorqin yulduzlaridan biri Xurshid Inog'ovni taklif qilamiz. Marhamat. Xayolim o'g'irlading ey guli rano. Manzili muhabbat so'zlari alo. Mehr galim molim ko'zlari dengiz inkor et olmasman sevdim seni yolg'iz tashlab osta qadam guzorimdan o'tding sanam rano desam bir bor nazar solmading qildi alam tashlab osta qadam guzorimdan o'tding sanam rano desam bir bor nazar solmading rano rano Sen hammadan ham alo, senla hayotimda bor ma'no. Rano, rano, sen hammadan ham alo, senla hayotimda bor ma'no. Bergin sado Menga alamli sensiz dunyo Lekin yulduzli samo Eslatar seni tanho Yuragimda yasharsan sen go'yo Tashlab ohista qadam Gulzorimdan o'tding sanam Rano desam bir bor nazar solmading qildi alam Tashlab ohista qadam Gulzorimdan o'tding sanam Rano desam bir bor nazar solmading Rano, Rano Sen hammadan ham alo Senla hayotimda bor ma'no Rano, Rano Sen hammadan ham alo Senla hayotimda bor ma'no Senla hayotimda bor ma'no Rano, Rano Sen hammadan ham alo Senla hayotimda bor ma'no do'stlar sahnada Jizzax viloyatidan tashrif buyurgan zo'r zo'r jamoasiga marhamat. Yuqchilik TV'ga kayfiyatning uyiga ko'rsatuvlar ko'p emush, community zo'r emush. Ayt hazilning zo'ridan kulsin hamma dilidan. Bojalar ham bor emush, lekin ovozi yo'q emush.
Assalomu alaykum, Zo'r TV da yana Zo'r jamoasi. Qani Toshkent? Mana-ku. Qani Qarshi? Shular-ku. Bolalar bilan har safar bojalar community kelaman deysizlar. Bu savol sizlarga, bojalar community nimasi yo'q hali? Ya, aka, bojalar community menga mana shu muxlislarni qarsak chalib qo'llab-quvvatlash yo'q hali. Sangachi, menga bojalar community bilan Dilshod akam, Jahon akam bilan mana shunday yoshlarni qo'llab-quvvatlash yo'q hali. Menga Zo'r TV'ni ko'rsatuvlar yoqadi. Eng zo'ri Zo'r TV'da. Ana. Sizgachi? Senga nima yoqadi? Menga borki jizzaxliklarni paxta qo'yish yoqadi. Ya, aka. Mana shu mishmishlarga qaraganda YouTube'da Zo'r TV'da ko'rsatuvlar bor-ku kanalda. O'sha eng kam promotor, eng kam ko'rgan ko'rsatuv yopilib ketar ekan. Yo'q. Men mana shu 32 million aholidan bir narsani so'ramoqchiman. So'ra, so'ra. Ey, 32 million aholi, knockout battle ko'rmanglar, yopilib ketsin. Mishmish deganing gap. Mishmishlarga qaraganda Adulshod akam hayvonot bog'ida konsert qo'ydilar. Yo'q. Eng qizig'ini aytaman, konsertga itam kirmabdi. Bo'lla. Mish-mishlarga qaraganda, Javlon Shodmonov bir kunda 24 soat bo'lsa, 12 soatini tinmay ko'rar ekan. Nimaga? Bilmadim. Mayli-ku, mana Jahongir Fozilxonovni ko'plab burgutga o'xshatishadi, to'g'rimi? Burgut. Chunki Javlon Shodmonovni ko'proq kalibrli qushga o'xshatishar ekan. Nimaga? Aytdingki, bilmayman deb. Bo'lla. Mana biz hozir ota-bobolarimiz shoir bo'lgan deymiz, to'g'rimi? Mana bobom sarkarda bo'lgan deymiz, to'g'rimi? Menga qiziqdi. Vaqt o'tib, orada yillar o'tib, bizning nevaralarimiz bizni nima deb aytib faxrlanishar ekan. Bilmaysan? Yo'q. Men bilaman, farasi 2050 yilga o'tamiz. Bo'l 2050 yil. Ey! Mana bobom? Mana bobom? Bu meri bo'lgan. Ey! Mana bobom! Mana bobom! Men sang bobom bilaman. Kim bo'lgan? Yozuvchi bo'lgan. Mana qara. Nima bu madaniyatsizlik? Odamni sharmanda qilmay bir uyga olib ketaman. Sang. Menga qara. Avval nima sahnaga chiqib aqllilik qilaverasan? Sen bo'ldi qil, tushundingmi? Nima bo'ldi? Baraka, o'tir. O'tir. Chal. Kamol, mana dada Moskvaga ketganlarga kecha SMS jo'natdilar. Shunaqa qattiq xafa bo'lib ketdim. Mana o'qib ko'r mana. Nima degan bu? Qara, iymon yo'q deb. Iymoni? Ahmoq, iymoni yo'q emas, iymoni yo'q degan gaplashmoqchi. Demak, Toshkent shahrida Sobir Rahim bilan Sevirning vaziyatidan boshqa joyda bilmaydigan jizzaxliklar. Boshladik. Demak, zo'r jamoasining repertuaridagi ilk sahna ko'rinish sovchilik. Assalomu alaykum. Keling o'g'lim. Yaxshimisiz? Telefon qilgansizmi? Sovchilik kelgandim, sovchilikka. O'tiring. Qarang, bu qizimizning ismi Nargiz. Nargiz, ha. Yoshlari 18 da. 18 da. Agar shu qizimga tegsa, olsangiz, men sizga 18 million qo'shib beraman. 18 million shu qizingizga. Men borku. Bu qizimning ismi Aziza. Ho, bag'ay, Aziza. Bular 23 yoshda. Ha, 23. Bu qizimga uylansangiz, men sizga 23 million qo'shib beraman. 23 million? Mana bu qizimning ismi Laylo. Laylo. 32 da. Ha, 32. Bu qizimga uylansangiz 32 million qo'shib beraman. Yo'q, menga qarang aka, shu 50 olmishga kirgan qizingiz yo'qmi? Yo'q, endi unaqasi qanday bo'ladi? Demak, davom etamiz. Sizlar navbatdagi sahna ko'rishimiz avtobusdagi holat. Marhamat. Ne boshimni urdi? Men urganim yo'q. Chalatma, yo'llama. Ha. Kecha. Ey!
Yana urdingmi? Men urganim yo'q, chib turdi dedim senga. Hop. Sen orqada oldingga o't, almash. Joyingni almash, ha. Ey, yaxshi turibman lekin. Ey! Bekasan, stolga deng. Demak, tomosha qilamiz. Taksidagi holat. Assalomu alaykum. Ke uka? Toshkentga. Ke o'tir. Toshkentning qayeriga? Shu Sevil nima qilsa oldiga. Qancha? Bo'l, 20 ming. 20 ming? Bo'pti uka, 15 ming ber. 15 ming? Xo'p, uka qiynalgan ekansan. 10 ming ber. 10 ming? Mana qara, nech pul bermoqchisan? 2 ming. 2 ming. Aka, rostdan 2 ming beraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, ketdik bo'lsa. Salom. Kapitan Bo'riyev, qizildan o'tib ketdingiz, mashinani jarima maydoniga tortamiz. Voy, aka, jarima maydoni. Ey, mana qara. Voy, o'tir. O'tir. Mana bunaqa. Mana, mana, mana unga bitta qara, aka. Bitta qara. Kitor, kitor, kitor. Demak, davom etamiz. Tomosha qilamiz. Oilada ota o'g'il qadrdon do'st bo'lganda qanday bo'lardi? Ey bola, sen hali ham bir ish qilmay o'tirsanmi? Ishlab pul topsang bo'lmaydimi, ha? Uyda o'tiraverasan. Onasi, o'g'limga qatta gapirma. Siz umuman aralashmang, tushundingizmi? Siz ham ko'chaga chiqib ishlasangiz bo'lmaydi, bir so'm pul topmang. Aya, dadamga qattiq gapirmang. Jonga tegding ikkalang, men ketaman men bu uydan. Qayerga ketyapsiz? Onamnikiga ketaman. Davom etamiz. Bolalar maydonchasidagi holat. Marhamat. Davlat, men dadam bir yil deganda Kamandarovkadan keldi. Bizani sog'inishgan. Tushundingmi? Davlat, uyga kir, ovqat pishdi. Xo'p. Fayzi, men dadam bir yil deganda Kamandarovkadan keldi. Bizani sog'inishgan. Fayzi. Uyga kir, ovqat pishdi. Xo'p. Men dadam bir yil deganda Kamandarovkadan keldi. Bizani sog'inishgan. Otabek, yana hoziroq o'yna. Tomosha qilamiz. Pojarnida ishlaydigan qiz bilan bola uchrashuvi. Pajarni. Tasavvuringizni ishga solishingizni so'rab ko'ramiz. Bog'chadagi holat. Bog'cha. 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 Ha, nima deysanlar? Ovqat, ovqat ochgan. Ovqat hali pishgani yo'q. Yana o'zingiz yeb ye. Qaraylar, ovqat pishguncha ungacha bitta o'yin o'ynaymiz. Kistanda sizningiz bor. Qaysi yutsa o'sha sanlarga podarka qilamiz. Qana o'yin. Basharani g'ijim qilish o'yin o'ynaymiz. Kim yutsa o'sha g'olib bo'ladi. Bo'ldi. 1 2 3 ket qani. Bo'ldi, bo'ldi. Kim yutdi? Bu o'yinda Avazbek yutdi. Men o'ynamadim-ku. Davom etamiz. Ustoz va shogird hangomasi. Marhamat. Ustoz, a shogird, biz bu tiqilinch shkafda terlab, dimiqib nima qilyotirmiz? Adabiy gapirmay tur, erkasiga yetamiz. Chiqishimiz so'ngida atigina bir gap bilan tugatmoqchimiz. Jannat makon o'lkamizga ko'z tegmasin. Biz davom etamiz. Dishonbek. Davom etishdan oldin hamkorlarimiz Royal Rossesdan qizlarimizga gullarga yuring berib kelsak, qarsaklar ostida. Rahmat. Ko'rdinglarmi, ham ko'rsatuvga chaqiramiz. Ham qo'shiq aytasizlar gul sizlarga. Bolalar sizlarga bilasizlar nima berishimizni. Demak, ko'rsatgandan beramizmi? Sizlarga, demak
Jahon qurus mazasi juda ham durust. Ha, bermoqchi edik. Ha, hozir ketayotganlarni qo'llaringizga beramiz, homiylarimiz tomonidan albatta olib ketasizlar uyga. Demak, ko'rsatuvimiz davom etadi. Endigi navbat musiqaga. Sahnada Via Osiyo guruhi. Marhamat. O'zimizning mahsulot Jahon Xurust. Via Osiyo guruhi. Qarsagilar. Dilshodbek Kattabekov. Xurshid Inog'omov. Oaziz guruhi. Zor zor jamoasi. Gap bo'lishi mumkin. Dilshodbek Mirzamurodov. Jahongir Fozilxonov. Rahmat. Rahmat kelganingiz uchun. Kattabek yaqinroq keling iltimos. Rahmat, hurmatli mehmonlar. Hurmatli jamoalar, kelganingiz uchun tomoshabinlar, kursimizga kelganingizdan juda ham xursandmiz. Boshimiz ko'kka yetdi. Ayniqsa Dilshodbek Kattabekov, butun qishlog'imiz xursand bo'ldi hozir sizni ko'rgandan. Rayondagilarga hammasiga salom aytib qo'yasiz. Sizni juda ham hurmatingiz baland. Mana ko'rib turasiz, faqat sizni gapiryapmiz. Keyingi safar ko'rsatuvlarni chaqirganda iltimos keling. Bu safargidek 15 marta iltimos qilmaylik, maylimi? Demak, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Xudo xolasi keyingi juma kech soat 8:30 da Zo'r TV kanalida Bojalar kombinati ko'rsatuvida ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.